Diqqat aholiga ajoyib yangilik. O'zbekistonda o'rtacha oylik 7 million, ba'zi hududlarimizda esa $1000 oshdi. Barcha fuqarolar tezda xabardor bo'ling. Videoni oylik va maosh oladigan fuqarolar ko'rishi shart. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. O'zbekistonda va jahonda sodir bo'layotgan eng so'nggi va dolzarb xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, Toshkentda o'rtacha oylik $1000 ga yetdi. Qarib, bu haqida Milliy statistika qo'mitasi ma'lum qildi. Aytishlaricha, O'zbekistonda o'rtacha maosh 6.800.000 so'mni tashkil qiladi. Eng yuqori oylik Toshkent shahrida bo'lib 11.700.000 so'm. Keyingi o'rinni esa 8.450.000 so'm bilan Navoiy viloyati egallagan. Eng kam oylik esa Qashqadaryo viloyatida 4.600.000 so'm etib belgilangan. O'rtacha ish haqqi miqdori iqtisodiy faoliyat turi bo'yicha taqsimlandi. Eng katta ko'rsatkich bank, sug'urta, lizing va kredit faoliyatiga to'g'ri kelib 18.595.000 so'mni tashkil etdi. Undan keyingi o'rinda o'rtacha ish haqqi miqdori axborot va aloqa faoliyatida 16.525.000 so'm, tashish va saqlash 10.700.000 so'm, sanoat 8 million so'm, savdo 7.213.000 so'm, qurilish 6.400.000 so'm, sanoat, ko'ngil ochar va dam olishlar 5.357.000 so'm, yashash va ovqatlanish 5.300.000 so'm, sog'liqni saqlash va ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish 4.111.000 so'm hamda ta'lim sohasida 4.615.000 so'mni tashkil etgan, deyiladi xabarda.